Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videoyimiz makro spushkalar haqida bo'ladi. Mana bugun Yongnuo firmasini tanladik, круговой и биполярный спушкасini tanladik. Buni ozgincha обзорini sizlarga taqdim etamiz. Ana Yongnuo firmasi EN14EX degan modeli bor. Korobkaning ichida chexoli bo'ladi. Chexoli ichida komplektatsiyada bitta spishka bo'ladi va to'rtta kolso bo'ladi. Bu spishkamiz vidishchi chiqsa 14, bu TTL-da ham ishlaydi. U Canon-ga mo'ljallangan. Agar bu faqat YTTL ishlamaydi, faqat bunda TTL ishlaydi Canon-da. Agar boshqa apparatlarda faqat manual ishlaydi. Bu makro spishka hisoblanadi. Buni yo portretni, yo detalni rasmlarga olsa bo'ladi. Bu 14 круговой spishkamizda o'zini постоянный sveti bor. Obyektni ov olish uchun agar xona ozgincha tyomniroq bo'ladigan bo'lsa, o'sha постоянный svetini yoqib, fokus ov olish uchun постоянный sveti bor. И orqasida monitori bor. Monitorda o'sha baland pastlarni hamma rejimlarni qo'yish uchun ko'rsatilgan joyi bor. Endi mana ikkinchi spushkamiz bu Yongnuo 24EX bu bipolarni hisoblanadi. Buni komplektatsiyasida ham xuddi 14 ga o'xshagan bo'ladi. Spushka va 4 ta kolso bo'ladi. Kolso o'sha obyektivga taqish uchun. Kalsonni размерлари ham xuddi 14-ga o'xshagan 52, 58, 67, 72. Bu komplektatsiyada keladigan kalsonlar bo'ladi. Vidushchi chiqsa 24. Canon-ga qo'yganingizda TTL ishlaydi. Agar boshqa apparatlarga qo'yiladigan bo'lsa, faqat manual ishlaydi. Bularda Yongnuo'larda YTTL ishlaydi. Faqat TTL o'zi. Birinchi spushkaga qaraganda bu ham portretni va detalni syomkalarga mo'ljallangan. Obyektiv yonida spushkasi turadi. Buni 45, 25, 30 graduslarga qaytirib olsangiz bo'ladi. Har xil rakursda. Bu spushkalarimiz ko'proq zubotexniklar ishlatishi boshlashgan. Zubotexniklarga bipolarnisi ko'proq agar detalni olinadigan bo'lsa, bipolarni olinadi. Agar yo' tishi o'zini olib, o'sha portretni olinadigan bo'lsa, ko'proq круговой olinadi. Bularda ikkala spushkamiz bitta yo'nalish, portret va detalligi ishlatiladi. Bu 24 spushkamizda ham постоянный sveti bo'ladi. O'sha ikkita bipolarning yonidan chiqib turadigan sveti bo'ladi. Sveti shu fokus olish uchun bo'ladi i bularda monitori bor. И monitorda o'sha hammasini ko'rib tursangiz bo'ladi. Mo'shnisini baland, past qilish uchun i rejimlarni o'zgartirish uchun. Maslahatim bularga zaryadlash akkumulyator olganingiz yaxshi bo'ladi. 4 ta akkumulyator bitta zaryadkasini olsangiz anchaga yetadi. Agar oddiy batareyka qo'yadigan bo'lsangiz, bu balki 10 kadr, balki 20 ta kadrga yetar. Yaxshisi o'sha zaryadlash akkumulyator olganingiz yaxshi bo'ladi zaryadkasi bilan birga. Xitoyda ishlab chiqariladi. Canonning analoglari hisoblanadi. Canonning o'zida ham bipolarni kolsovoy spushkalari bo'ladi. Lekin bu firmalar bo'lib budjetning variantlari hisoblangani uchun ko'pchilik talabgorlar Yongnuo firmasini olishadi. Agar batafsil bilmoqchi bo'lsangiz, magazinga kelsangiz, shu yerda batafsil hammasini tushuntirib ko'rsatib beramiz. Bugungi ko'rsatib bergan tovarlarimiz shulardan iborat. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'ling.